in the sail. Dostlarin qalbida mangu o'chmas xotirasan, aslo tark etmagansan bizni. Ota-onangiz quvonchi bo'lgan edingiz. Tengsiz ijodingiz bugun ro'yobga chiqqanda yonimizda emassiz afsus. Qo'shiqlarim qanotida qolimsiz. Yeah.
mashhur film asosida ishlangan o'yinda rasamaxaga aylanadi. O'yin kodini SMS orqali 4042 raqamiga yo'llang. O'yinni hozirroq saqlab oling. Kod bilan 4042 raqamiga SMS yuboring.